Hop, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan yana digital. Bugungi qismimizda biz eng birinchi versiyada o'ynaymiz. Bu video oxirgi marta man cho'p ketdi. Eng kam prosmotr yig'ibdi, ya'ni eksperiment qilamiz hozirlik. Kunni ko'rsam emas ekan. Ha, bir kun bo'lgan edi. Voy, face normal. Hozir yana bir 10 kuncha o'ynab turib bir 5-6 kuncha o'ynab turib eksperiment qilamiz. Agar ko'p prosmotr yoqsa davom etkazamiz, bo'lmasa yo'q. Hop, Minecraftning birinchi qoidasini buzamiz. Tojim bor ekan. Hozir temirni topamiz. Rostdan beka qanaqa chiqadi? Agar buzildi, shunday qilib qo'yamiz. Men hozir ish qilaman. Bunda nechligini bilishni o'zini to'g'ri narsa ekan. Ozgina optimizatsiya qilish kerak bu yerda menimcha. Video settings. Tiny graphics fast. FPS 60 dan baland, lekin optimal emasdi. Balansировка bo'lmagan. Short yaxshi. Endi sal balansировка bo'ldi. Armanlar. Birinchi toshdan kirka yasab olaman. Nega hozir 3 dona temir olib kelib turib ketishib menimcha. Hop. Bitta obunachimiz yozibdi, videolaringizni ko'proq montaj qiling, shovqin ko'p deyapti. Hozircha mikrofonim yo'q. Mikrofon olganimdan keyin albatta hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hozircha lekin mikrofonim yo'q. Shuning uchun birozgina muammo bo'lyapti. Okey, tushib qoldi menimcha. Kelamiz bir to'la. Temirni topish boshqa yo'li yo'qmi? Menimcha boshqa yo'li yo'q. Birato'la kundan chiqsa ham bo'laveradi. Birinchi hozir bu paytda bizga mana kerak. Undan keyin mana kerak. Tegizash kerak. Dekansa.
Agar hozir o'zim ham modpack yasayapman, agar 1000 ta obunachi yig'ilsa, men ham o'zim modpackimda videolarni qo'yishni boshlayman. Bu narsani ham Kayzo bilan ham gaplashganimda, Kayzo ham o'ynayman dedi o'sha modpackda. Menimcha o'ynamasa kerak, yana bilmadim, lekin o'ynayman dedi o'zi. Uxlaymiz. Minecraft'dagi bir kun real hayotda qanchaligini bilmayman to'g'risi. Adashmasam 8 minut deb eshitganman. Shunga dakansa tushib turib. Bir marta uxladik hozircha. Ama kirken tugataylik birinchi. Bittadan sekin tushib ketaveramiz. Toki yo'ligini topmagunimcha. Bu nima deydi? Temir va ko'mirni. Hech farqi yo'q, umuman biror narsa topmagunimcha. Вообще-то chiroy asosan bo'ladi. Chunki bu birinchi versiyada bo'ladimi, bo'lmaydimi bilmadim, lekin daraxtni yoqsa charcoal bo'ladi. Ya'ni qaynatilgan ko'mir bo'ladi, shunday bo'ladi. Ammo o'zbekcha tarjimasi esimga kelmayapti, lekin o'sha ko'mir bo'ladi xullas. Eksperiment. Voy yonar ekan. Bu narsa 1,5 ta blokni qo'g'iradi. Quyosh ko'rinmaganligicha nito'g'ri. Bir 25 ta blok qo'g'irar ekan. Kompyuterda sho'g'in chiqib qolayotgan bo'lsa uzr. Aytganda charcoal kiryapti. Dog'lamiz. Yoqsa chiqib. Yani 16 oldu. Çarkalamamız. Hazır şu. Dökense düşeniz. Dökense. Birinchi versiya boshqacha ekan. Bu versiya 2009-yil chiqarilgan. Bu 2011-yilgi versiya, adashmasam, chunki 2009-yil alfa versiya Xbox, ya'ni PlayStation'lar uchun chiqarilgan. Buni ishlamas ekan buni nimalar? Arxitektura pastga. Bu eng birinchi versiya, вообще eksperimentalniy. Ko'p narsa yo'q. Bu versiya вообще keyingi versiyalarda qo'shiladi, ya'ni 2012-yilda chiqarilgan versiyada qo'shiladi. Yo'q, 2015-yilda ranglar qo'shiladi adashmasam. Yilgi versiya ham bu versiyada lignaqa ham yo'q.
rangli narsalar ham yo'q. Hozir temir topsa bo'ladimi, bo'lmaydimi bilmadim. Xo'p, nima deya turdik? Men hozir telefon bo'lib qoldi. O'sha uzilish bo'lib qoldi. Hozirda o'ylaymiz. Nima qilar ekanimni esimda yo'q. Ancha vaqt turdim, sizlarda hech qancha bo'lmaydi bu. Sam bu versiyani maqtaya turuvdik shekilli, adashmasam bu versiya даже running narsalar ham yo'q deya turuvdik. Hozir lekin sifatga yo'llayman. O'zim bilibdi. Katta versiyalarni qoldik. Oyoqqa ketib turdim pastkamida. Juda chalib qolyapman men. Mana bitta tomi xullas uch topildi. F2 bosib o'ynash 34 da 103 da 100 bitta 60 da 88 da 49 da 7 da temir yomon emas. F2 surib qo'yamiz. Lekin sen tepaga haydaymiz. Jidit qilamiz-da, qilsak tashqarida yorug' qorong'i tushib qoladigan bo'ladi. Oho, dagancha kavlabman o'zi ham. Yetim qoranam ochib qopti. Hozir borib uxlab turib hali yorug' ekan. Shu ko'rgandek bo'ldim o'sha atrofda. Bir dona ko'mir kerak bizga. Axir bo'lmaysiga ham bitamiz. Mana shu yerda ikkizlaymiz. Mana shu yerdan bitta pastga yo'l, yerdan pastga yo'l. Ikkitalik yo'q, uchtalik bo'lsin. Uchtalik bo'lsin, onasini hepsi. Ketsa boydan ketib, ikkitalik bo'lsin. Belki uyqulmoqchiman hali. 4 chekkina qilib. O kömürümüz pişti menimce. O ilk tushib qoldi. Nima bu ishlamaydi bu? Bitta bosib qo'ysam bundan o'tib qolavermaydimi? Okey, tushyapti. Nametlarga qilamiz. Bu yoqdan 2 ta, bu yoqdan ham 2 ta, mana shu ikki. Shmayda 2 ta bo'lmay qoldi xolos. Bu yerda nima qilmoqchiligimni hozir tushuntirib beraman. Hozircha bizga ozgina xavflar kerak emas, shuning uchun uxlab turamiz. O, endi bosarish emas. Bunday qilib ko'ramiz. Davom qilamiz. Hozir inventory tab list big block jump use item forward. Mashina telefon yoqib qo'yaylik. Nimadir network ketib qoldi tabii.
birinchi paqir yasaymiz. Paqir grafikasini tepishdi yana. Endi swap kelamiz. Ana shu. Yana xolos. Paxnada undan go'sht olishimiz kerak. Go'sht cho'kadimi qiziq, savol. Beti suzib ham bo'lmaydi. Jon bitta ketsa tamom. Xo'p. Nevarangga ODP'da Andijonda ODP'da o'yin bor edi, Counter gruppa komanda bilan bordik. Keyin reklama qilishdi, ketadi-yu degan. Salomatdan qorni ochdi. Nimadir bormi? Hech balo yo'q. O'ylamish shekilli shu yerda. Qayda tirishim bilmay to'g'risi uchun mashigamni narsam qo'yib ketaman. Buni vijib qo'yaylik. Ne o'lmadim bilan qutulmadi cho'ta. Hozir joniga ketkizib tursam bungacha video yozilyapti, tekshirib qo'yaman. Kechasi bo'lib ketdi-yu, bo'ldi, o'ldirib barobar. Ertalab tushdi. O'ldi. Vi umrili öyle. URD deb chiqadi hozir. Jon ketmas ekan. Как раз hozir. Bunday qilib qo'ysam uyman. Bu yoqqa jon ketmay turibdi. Hozir nimagaligini bilmadim, lekin jon ketmayapti. Shunisiga hayronman. Balki bug'dir, balki boshqadir, lekin yaxshi ish qilishyapti. Sekin endi bunday qo'yamiz. Koordinatalarni hisob qilish kerak. 135 42 36. Chat yozib qo'yaman. Chat o'zi qanaqa bo'ladi o'zi? Controls. Chat ochiladi. T. Nimaga joni ketmay kelganligi meni hayron qoldiryapti. Bu yog'iga oldingizda farda turadi. Bitta ham qo'y topib, urib jonini ketkizib olib keladi. Ochqanda cho'chqani go'sham ketaversam ekan ayo. Ali yemimiz o'lib qolayotgan bo'lsa-da. O'zimizni qo'y go'shtidan qo'ymasin. Hozir mashaqa bo'lib ketaman o. Qo'y o'ldirib olmasa bo'ldi meni. FPS вообще yevaryapti-yu. Menga tering kerak emas. Menga faqat go'sht kerak. Salomat, men buni nima qilaman? Nima yeymiz birinchi versiyada? Bu qo'ylardan go'sht tushadimi o'zi? Qo'y go'shti degan narsa bormi-ekan? Hozir bitta usul qo'llaymiz, bunday qilib turib. Single player qilamiz, create degan shunday kiramiz. Kirganimizdan keyin narsa ochiladi o'sha yerdan.
Qo'y go'shti bormi yo'qmi tekshiramiz. Молодец. Qo'y go'shti yo'q ekan. Pork chop bor ekan. Molni go'shti, tovuqni go'shti, flesh bor ekan. Qo'y go'shti yo'q. Daqlamizda endi ilojimiz yo'qligi uchun tovuq qidirishga tushamiz. Tavuqni bog'da bitta ham yarimta chiqib qolsa, chiqdi bo'lmasa noilojligidan oyimiz maydi. O'sha narsani qilamiz. Nima qaydan keladi menga kuch? Esimda ham yo'q koordinatalari. Tavba. Kon. Yaxshi. Mana kutaverdim. Respawn qiladi ekan yaxshi. Biz menga tushamiz endi. Jonimizga levelini yarmini olib qolishdi bu yaramasda. Necha kun o'tdi o'zi 2 marta to'pladim-da. Xo'p. Yalla qilib tovuq qidirishga olg'a go qilamiz. Temirga hozircha tegmay turamiz. Birinchi yomini ekib qo'yish kerak, ikkinchi o'sib turamikin yo'q, o'smasa kerak. FTP Chunks degan zo'r mod bor ekan, katta odam videolarida ko'rdim. Ana o safar uchun yangilayotganida chiqib qoldi. O'sha yerda ko'rib qoldim to'g'risi. Hop. Mouse X yurganib qolibman. Mouse X modi mana bitta bosganinglarda hamma narsani bilib beradi. Keyin Quark modi ham вообще zo'r mod. Yes, chanklar qimillab turibdi. Men hozir Win Shift S qilib olaman. Yo'q. Ha, shunday qilsam bo'laveradi ekan. Shunday qilsam bo'laverar ekan, sekin zig'ib olamiz endi. Batlardan ketamiz. Tovuq topmagunimizcha qaytmaymiz. F2 qo'yaylik. Balki qishloq toparmiz. FPS что-то ненормально-то. Xo'p. Davom etamiz. Botqoq biyomi. Rostdan ham qishloq topish umididaman men hozir. Otaxonlar. Ter beringlar. Bratan to'xtang. Bratan, qanday? Bratanlar to'xtang. Kelajakdagi avlodlaringiz ko'rinishi chiroyliroq edi. Siz ham bo'laverasiz, qorin to'g'rab turgani.
O güçlü paydı. Güçlü her şey köpaydı. Endi sekin yine uyga zırgıp koysak. Tovuğu ham topdik, temirni ham topdik. Buning uchun shu tutorialga 3 kun bo'ldi. Ya 3 marta. Orada videodan tashqari o'zim ham bir marta to'plaganman. Jam bo'lib 4 kun bo'ldi. Yana bir kun yana bir marta to'playlik, keyin bir to'la to'xtatib. Adashmasam 8 minutga to'g'ri keladi. Bu yerdagi bir kun real hayotda adashyapman hozir ko'ramiz. ChatGPTdan so'raymiz-da. Hali yurib turaveramiz. Qo'shchoq ishimiz tushmadi yaxshi, ya'ni cho'chqa go'shti ishimiz tushmadi. Yo'q. How many minutes they in Minecraft? Java. Al eşit. Bir kunimiz 20 minutga to'g'ri kelar ekan. Undoq turib, videoni shu yerda to'xtatib turamiz. Hop, davom etamiz. Kelgan joyimizda. Qandaydir normallik ko'rinish boshladi, iltirof. Endi 5 shekillar ko'rinyapti. Sizlarga qana ko'rinyapti bilmadim, lekin normal ko'rinyapti menga. Ranglar, rang haroratini aytyapman. Ana quyosh botayotgani ham ko'rinyapti. Bunga Optifine qo'shmoqchi edim men o'zimcha yosh bolalik qilib. Meni yosh bola qilishib to'g'rirog'i. ChatGPT yosh bola qildi. Hech qanaqa Optifine ham boshqa ham qo'shsa bo'lmas ekan. Mayli, onasini yemsin. Xudoyini tushuntiramiz. Mana, va shunaqa bo'lishi kerak. Aytmadim bilmadim sizlarga, lekin Minecraftdagi bir kun real hayotda 20 minut ekan. Qishloq topganmikan deb o'ylanib turibman. Quyosh botdi deymiz. Qulonasini yapsan. Birinchi versiyada ko'pgina buglar bor. Nega qishloq topalaymanmi? Topalayman ekan ishni. Ketdik qishloq qidirib go. Lekin undan oldin narsani tashlab ketish kerak. Bu yerda bizga kerak emas. Bu. Endi o'limgacha ketaveramiz. O'limgacha sardor, o'limgacha deydi-yu. Sibal, xatolik bu yo'qmi? Mana bu yerda katta bug bor. O'zi keyingi versiyalarda ham bor menimcha. Pasti yashil, bu yog'i usti botqa o'raydi.
Mikrofon olishim kerak men. Mikrofonga deb alohida stream qilsam-mikina. Nima dedilar? Nima dedilar? Balki o'xshar. Balki o'xshamas. Xudo biladi. Hozir davom etyapti. Bo'ldi, yozilyapti. Cho'pa tushmaydi. Kirkesa challenge. So'rovnoma o'tkazsam bo'lar ekan. Sizlarga qanaqa video ko'proq yoqadi deb. Mana masalan menga o'zimga shaxsan mod paketli videolar yoqadi. O'zimga ham shunda o'ynash qiziq, chunki mod paketlarda ko'proq bilim olasiz. Asosiy narsa boshqa challengelardan ko'ra, har xil challengelardan ko'ra mod paketli videolar yaxshi. Chunki mod paketli videolarda suvda ham rang eskirdi. Bu tagidan ham eskirdi. Sudayga ketayotgan Steve. Mod paketli challenge videolarda oddiy Minecraft'dagi oddiy eski narsalar, oddiy narsalar. Lekin mod paketlida bo'lsa, yangi modlar, yangi narsalar, yangi qurollar, real hayot bilan bog'liqroq, ya'ni virtual realizm. Ulas. Keyin odamlarga qanaqa yoqishini, boshqalarga qanaqa yoqishini bilmadim. Ko'proq 12 oddiy Minecraft ko'rish videosini ko'rishni boshlagan bo'ladi. Keyin ko'proq 12 yosh maksimum 14 yoshgacha bolalarga challenge videolar yoqar ekan. Ukalarim bor. Shulardan so'rasam, shunaqa challenge videolar qiziq bo'ladi. Siz unaqa video olmaysiz, falon piston deshadi doim. Menga bu narsa o'sha qiziq emas. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, yozib qoldirsanglar, kelasanmi? Yes, salomat, boqa bo'lmaydimi biladi. Sizga mana videolar qiziq. Shunaqa video olsangiz yaxshi bo'ladi. Ko'proq ko'riladi desanglar. Hop, onasini epsa. Men bularni boqmoqchi edim. Lekin afsuski bular men gapimga kirishmadi va o'limga mahkum bo'ldi. O'l. Ikkita pat. Pattirma qalaman men. Rangli bo'ylab bor ekan. Yes, salomat. Bu oq jun tushadi, adashmasam. Yo'q, rangli jun tushar ekan. Faqat bunaqa jun sizib yotasiz. Faqat haligi bor-u, qora. Oddiy. Go deeper and darker. Yes, salomat ko'mir. Yes, salomat temir yo'q, tosh yo'q. Va creeper portlatamiz. Yarimta jon ketdi. Fishga o'xshadi. Qo'y. Tugadi. Yaxshi, biz bu yerdan sekingina indamasdan chiqib ketamiz. Hech kim ko'rmaydigan, bilmaydigan biz bu yerga kelganimizni. Jon tugadi pashti. Boshqaganda o'lmadim zato. Qishloq bormi o'zi bu versiyada degan savol meni haligacha o'ylantiryapti. Agar qishloq bo'lsa, qishloq topardik. Bu yerda chitlar ham ishlamayapti. Lokal TV deb yozsak,
yo'q, T deb turib E deb bossak ham yo'q. Lekin hattoki chatga ham biror narsa yozib bo'lmayapti. Yaxshisi uyga qaytamiz. Biznes qilamiz. Bug'doy biznesi. 3 dona bug'doydan boyib ketishtiradi. F3 qilamizda, keyin win qilsak, bu yerda 605 195 1049. Demek dekansiz shu yoqqa ketamiz. Ya hozir nima qilyapman, nimaga bellarda yuribman, hozir o'zim tushunmayapman. Oddiy Minecraft hech ham qiziq bo'lmaydi, unga qurollar qo'shish, yo'q qiziq bo'ladi faqat. Oddiylikdan odam zerikadi to'g'risi. Unga qurollar qo'shish yoki bu narsa qo'shish, masalan. Lava, nezirga suramiz. Bu yerda hech qanaqa fishani o'xshatishlarlikni haqim maslahat beraman, chunki o'zi bu versiya eksperimental versiya. Alfa, beta shu bilan birinchi versiya. 35 asfaltdan tepadi. Keyingi versiyalar normalroq chiqqan, adashmasam. Hamma versiyada ham olib ko'rmoqchiman, faqat content rating degan narsa bor. O'shanga qarab olaman. Agar ko'pchilikka bu video manzur kelib, ko'pchilik tomosha qilib menga ham foydali bo'ladigan bo'lsa, bu videoda davom etish kerak. Lekin undan hech kim foyda ko'rmaydigan bo'lsa, bu videoda bir tiyinli ham foyda yo'q. Shu to'xtatish kerak. Shu iltimos kommentga qoldiringlar, qanaqa kamchiliklar bor mikrofondan tashqari albatta. Mikrofonni yaqinda to'g'rilaymiz, xudo xolasa. Nasib bo'lsa yanagi oydan bo'lsa kerak. Bu hozir mayda 14-kuni yanagi oydan menimcha. Ko'proq obunachi va balina qilsak. Stream ham qilamiz bir kun albatta. Faqat yaqin kunlarda emas. Yes, salom. Ba'zan topolmay qolsalar. Levoy bitta tepalikka sakraymiz. Adashmasam mana shu men tepaligim. Maya va azteklar o'xshab ketdi. Maya va azteklar haligi tarixda o'qigan bo'lsalar kerak. O'sha qabilalar Amerikaning tub aholisi. Birinchi aholisi. Keyin kontrda ham aztek kartasi bor. Quyosh hali botmaydi. Men buni bilaman. Bundan xabarim bor. Hop, daraxt sajins. Nima bo'lardi o'zbekchasi? Plus 3 narsa. Shu aytgan gapim, agar bu video ko'pchilikka manzur kelsa, bu video takansa davom etadi. Umuman to'xtab qolmaydi. Bu videoni olish oson. Bir pasda kiradi, mirga ham bunaqa oshib ketadigan narsalar yo'q. Safirlarda bo'lsa uzoqroqda kiradi. Bu birinchi versiya bir pasda kiradi. Kiradi, olaverasiz videoni.
4-chi kun ham o'zini nihoyasiga yetdi. Menimcha videomiz ham shu yerda tugasak bo'laveradi. Men ozgina afga o'tirib turib, ozgina oziq-ovqat yeb olib turib, videoni to'xtataman. Afga o'tirmaylik, yaxshisi undan ko'ra mana shu yerda foydaliroq ish qilib turaylik. Bu menimcha qiziq bo'lmasa kerak. Hop. Yo'q. Bu videolarda Adobe Premiere Pro degan programmada montaj qilaman. Bu programma pullik, keyin o'rganishcha qiyinroq ekan CapCut'dan ko'ra. Lekin funksiyalari normalni ko'pchilik editorlar, montajyorlar, ko'pchiliklar shunda qiladi, kompyuterda qiladiganlar. Chunki kompyuterda CapCut ishlash prosta azobda. Birinchi kompyuterda olib ko'rmoqchi edim, chunki kompyuterda deyarli hamma narsa pullik. Prosta mana bu CapCut'ga video qo'yasizlar, videoni edit qilish uchun. O'sha videoni qo'yish ham pullikda, qanaqadir kompyuter versiyada. Pulli versiyani sota olmasangiz, bu yerda вообще ishlay olmaysiz kompyuterda, CapCut kompyuter versiyasida. Adobe Premiere Pro bo'lsa ham resurslari kamroq kerak unga, oshiqcha o'ylanish shart emas, yeb qo'yib tugaydi. Keyin interfeys qulay. Hozir o'shani kursini olganman. Sotib olganman to'g'rirog'i. O'sha kursda yaqinda davom etkazsak, buni o'qilamiz. Sajins. O'sha kurs orqali yaqinda editlarni ham normalroq qilishni boshlagandagi short videolar ham chiqadi, xudo xolasa. Mayli, Afrika ham onasini yapsan. Hop. Hammalarga xayr. Videoni ko'rganinglar uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Keyin iltimos qilib qolaman. Bu videoni ko'ryapsizlarmi? Iltimos komment yozib ketinglar. Qanaqa fikringizni yozib keltirsanglar, men bu videoni davom ettirish yoki yetkazmaslikni o'ylab ko'raman. Keyin nima qilaylik? Keyin keyingi video nima haqida bo'lsin? Hozir Safir 3 chiqaryapman, Safir 1 chiqaryapman. Bu hayvonlarini ham olyapman, uni ham davom etkazishim mumkin. Shu Let's Play davom etkazaman. Shu haqida aytsanglar, men o'sha videoni olardim. Xo'p. Bo'pti, hammaga xayr. Hammaga xayr.